maktabgacha ta'lim tashkilotida tashkil etilgan ma'naviyat sektorida har bir jihatga, har bir detalga asosiy e'tibor qaratiladi. Bog'chani jihozlashdan tortib, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilayotgan jarayonlargacha har bir detalga asosiy e'tibor qaratiladi. Aynan ma'naviyat sektori tashkil etilgandan oldin ushbu ta'lim muassasasida 5 ta to'garaklar faoliyat yuritgan bo'lsa, bugun kunga kelib esa 24 ta to'garaklar faoliyat yuritmoqda. Asosiy e'tibor milliy qadriyatlar, urf-odatlar tarannum etiladigan o'sha loyihalar amalga oshiriladi. Kattalarga hurmat, kichiklarga izzat, dasturxon madaniyati, ovqatlanish odobi kabi jihatlar har bir loyihalarga asosiy e'tibor qaratilyapti. Tarbiya metodikasiga, ayniqsa buvijonim aytgan ertaklar loyihasi doirasida yoshi ulug' onaxonlar bolajonlarimizga ertaklar aytib beradi. O'ziga xos bir ta'sirli tarzda o'sha bolajonlar qalbidan chuqur o'rin olayotganligi o'rganishlarimiz, kuzatuvlarimiz davomida unga amin bo'lyapmiz. Bugun bog'chada tashkil etilayotgan ma'naviyat sektorida har bir jihatga, har bir detalga asosiy e'tibor qaratilayotganligi, qo'l yuvish, salomlashish odobi va o'sha navbat kutish va har bir jihatda o'ziga xos o'sha mohirona o'sha tarbiya metodikasiga joylashtirilayotganligi bugungi ma'naviyat sektorini ahamiyatini ochib berishda muhim rol o'ynamoqda.